Kichikroq. Misol uchun aliment degan nima bor qonunlarda? O'zi asl islomda ham o'sha nimani bajarish kerak, nima deydi, ta'minotini qilish kerak farzandi. Islomda balog'at yetguncha deyilgan, lekin qonunlar bo'yicha aliment to'lovi adashmasam 16 yoki 18 yosh, to'g'rimi? Aslida shariatga amal qilmoqchi bo'lgan nima necha yoshgacha olish mumkin o'sha aliment summasini? Aliment summası bu dünyevi tizimlerde belirlengen şeriatta. Eğer ajrashish bo'ladigan bo'lsa, ortada bola bo'ladigan bo'lsa, bolani sutdan chiqqunga kadar onasini yemog'i, ichmog'i, kiyimi o'sha bolaga ta'minlaydigan. Otani zimmasida bo'ladi. Undan keyin bola ajrab ketgandan keyin agar ayol boshqa erga tegmasa bolaga haqdor farzand onani o'zi bo'ladi. O'zi boqadi, o'zi qaraydi. Endi ota u bolaga o'sha to o'zini o'nglaydigan darajaga yetguncha oziq-ovqati, kiyim-kechagi, boshqa narsasini ta'minlash kerak. Agar ayol boshqa erga tegib ketadigan bo'lsa, unda bolani ayolni onasiga beriladi. Ta balog'atga yetgunga kadar. Balog'atga yetgandan keyin bolani o'zidan so'raladi. Bola o'zi otasini topib muomalasini qiladi. Qur'onda ya'ni farzandni to sutdan chiqqunga kadar emizishlik majburiyati onani zimmasiga yuklaydi Alloh taolo. Emizishlik onani zimmasida. Toki shu emizishlik muddatida bolaga onaga süt bo'lish uchun oziq-ovqat yeyish kerak. Uni yemoq, ichmog'i otani zimmasida deydi. Ajrashgan o'zi, lekin bolani tashlab qo'ymaslik kerak. Otaga oziq-ovqatni ya'ni ta'minotini ota qilish kerak deb qo'ygan. Bola ona bo'lsa, uni emizishga majbur. Men emizmayman deyishga haqqi yo'q deydi. Endi mana shu masala ham ijtihodlik o'zi ulamolar o'rtasida. Qay darajada ta'minot qiladi. Ma'ruf o'zi. Ma'ruf degani urfga ko'ra degani. Masalan, o'zbeklarda qanday yashaymiz? Arablarda qanday? Turklarda qanday? Urfga ko'ra belgilanaveradi bu. Ya'ni baxillik ham qilmaydi, haddan oshirgan narsani talab ham qilmaydi ayol taraf. İki taman kelishib shu ishni qiladi. Endi bola ya'ni tamomila ajrashib ketgandan keyin bola kimda qoladi? Kimda qolsa o'shani mas'uliyatida endi u mas'uliyat. Onada qoladi deydi aksariyat. Bu ixtilofli. Ona erga tegadigan bo'lsa endi onaning u bolada haqqi boshqa xonadonga olib ketishga majbur emas. Onani onasiga beriladi. Chunki ayol baribir bolaga yaxshi qaraydi deyiladi va ijtihodli masala bu. Bizning urflarda agar aliment masalasi qo'yilgan bo'lsa boshqa chora yo'q. Odamlarni ushlab olib kelib xotinni bu yoqda tashlab o'z Rossiyada xohlagan ishini qilib yuribdi. Bularga qonuniy chora faqat bugun mavjud qonunlar bilan ularni ushlash mumkin. Shuning uchun aeroportdan chiqayotganda unga aliment to'lamaganligi to'g'risida pechat bosib qo'ygan chiqarmaydi. Ma'lum bir miqdorda aliment to'laysan chiqasan 16 yoshgacha mi qanchaga deb qo'ygan. Demak shunaqa bo'lgandan keyin bunga amal qilsa bo'laveradi urfga ko'ra. Ya'ni shariatning maqsadlariga zid emas. Mana shu asosda bo'ladi. Lekin o'zi asli o'zaro kelishuv asosida o'sha shariat nuqtai nazaridan emiziklik muddatdan chiqqandan keyin ya'ni o'sha majburiyat soqit bo'ladi. Salomat bo'ling. Facebook'ta ovoz chiqmayapti deyishyapti. Quloqmasdan. Facebook'ta ovoz chiqmayapti ekanmi? Yaptı mı? Bitti, yanıt odam gapirayapti şekilliydi. Endi Açık so'ramoqchi bo'lgan narsam 16 yoshgacha deyilganku misol uchun qonunlar bo'yicha o'sha 16 yaptı. yoshgacha olingan pulni nima bo'ladi? Asl balog'atga yetgancha deyilgan misol nima deyam to'g'rimi? Dini shariat tomonida ham balog'atga yetgancha ta'minot qiladi. Misol qiz bolalar uchun 9-10 yosh balog'at bo'lsa endi o'rtacha endi faqat yosh bo'yicha aytyapman-da. Erkak o'g'il bolalar uchun 14 yosh endi o'rtacha demoqchiman-da. Lekin 16 yoshgacha aliment to'lanadi misol. Aniq 16 yoshgacha aniq bilaman. Agar 16 yoshgacha
o'sha shariatga amal qilaman deydigan bo'lsa 14 yoshgacha berib qolganini bermaslik ham nima shariat bo'yicha haqqi bormi? Endi qonun bo'yicha aytmadim, faqat shariat bo'yicha demoqchiman-da misol. Bu o'shani aytdim, ixtilofli masala. İhtilafli mesela, balagat yaşı bizde ayol kızlarının 9 yaş, oğul ballarının 12 yaş deydi, bu urfga ko'ra. Urfda shunaqa. Başka joylarda biraz kechiroq bo'lishi mümkün. Başka joylarda biraz oldiroq bo'lishi mümkün. O'shaning uchun buni bolalarning balagat yaşı urfga ko'ra belgilanadi. O'sha bizde mesela 16 yaş deyaptimi? 16 yaş. O'zi 15 yaşdan muttafaqun alayh hamma balog'at belgilari ko'rinmasa-da balog'atga yetgan deb hisob qilinadi. Shar'iy ahkomlar shunga ko'ra joriy bo'ladi. Namoz farz bo'ladi, hamma narsa shunga ko'ra yuradi. Lekin 12 yoshda yoki 9 yoshda balog'at alomatlari ko'rinsa, o'sha payt o'shandan boshlab balog'at alomati deyiladi. Lekin o'sha ta'minot masalasi, ta'minot, masalan emizikli muddatda Facebook o'chib qoldi. Emizikli muddatda onani ta'minoti ham, onaning ta'minoti ham erini zimmasiga yuklanadi. Emizikli muddatdan keyin bola bilan to o'sha balog'atga yetib ota-onasini tanlaydigan holatga yetgunga qadar albatta qaraydi. Bu balog'at haligi aytganimizdek anaqa ma'noda. Nima dedik? Urf ma'nosida bo'ladi. Urf nimani belgilasa o'sha yuraveradi. O'zbekistonda 15 yosh desa, o'zi 12 yosh degan qadimda. Anaqalarim bor-ku, oti nima? Pensiya yoshi. Pensiya yoshini ham urfga ko'ra belgilangani singari, balog'at yoshini ham urfga ko'ra belgilashlik joiz. Ilgari 9-12 yosh belgilangan. Hozir bizda 16 yosh dunyoviy anaqalarda belgilanadi. Lekin undan oldiroqda belgilansa kelishib hal qilsa bo'ladi. Yoki 16 yoshgacha olsa ham zarar yo'q, bari o'zini o'g'li, o'zini farzandi hisoblanadi. Tushunarli, rahmat ustoz. Rahmat bo'ling.